E, o'g'il, to'y gazni o'chirdingizmi? Eslolmayapman-da, dada. Hozir bilamiz, hozir. Alo. Aka, uydamisan? Ha, uydaman. Oshxonaga kirchi bo'lmasa. Kirdim. Gugurt yoqib ko'rchi. Yoqdim. Nima bo'ldi? Hech nima. O'chiribman, dada, gazni. Ha, bo'p, ket. Ha. Mahalla obodonchiligiga qara, qo'y yog'la. E, qo'shni, qo'rqitmang odamni, qo'rqitmang, qo'shni. Nima bo'lyapti bu yerda? Ko'rmayapsizmi, o'lcham bilan tovonim og'riyapti. Shunaqa ham bor, suv olib chiq. Mana rais buva, mana suv, mana. Mahallani obodonchiligiga qara. Mana unga doktor chaqir. Man piyolani. Voy, man ya'ni erkakmisan? Ha, erkakman. Ha, bo'lmasam yo'q, oshga uyingdan ko'chaga chiqmaysan. Telefon qilsang ko'tarmaysan. Ha, oshga puling bo'lmasa ayt, halpalan man to'lab yuboraman. Ha, qo'y yog'lar, nima bo'lyapti bu yerda? Ko'rmaysizmi, rais uylangandan beri oshga bormaydi. Xotindan qo'rqsa kerak edi. Xotinidan qo'rqmaydi. Qizig'i xotin ham bundan qo'rqmas ekanda, rais. Ketdingmi, do'stim? E, qaqa? Oshga to'lab yuboraman deyman. Jinnimisan sen? Man просто aytdim xolos. Puling yo'q bo'lsa bor, uyga kir, olmali pirogini qil. Man ketdim oshga. Ye. O interjit. Kecha garshok ko'tarib yuruvding. Bugun obdashta ko'tarib olibsan. Nima muammo? E, rais, uyimizda suv yo'q, sharoit yo'q bunaqa qilgani. E, qarasiz bermi mahallaga? Man mahalla obodonchiligiga qarayman. Buna narsalaringga Nova qaraydi. E, qayerda u Nova? Mana 10-maktabni yoni santexnika do'kon Nova. Senga kerakli hamma narsa bor mana shu yerda. Unitaz, раковина, смеситель, hamma narsa bor shu yerda. Ha, bu. Ha, menga suv kerak-ku, suv yo'q bu yerda. دخترک کوشه بغلی، دخترک کوشه بغلی.